O'tkaz, bor o'tkaz. Bor o'tkazdi. Yo'q, yo'qdan, yo'qdan. Sekin, sekin, sekin. Yordam beramiz, to'g'ri. Yo'q, qo'ydamanman. Noto'g'ri ketyapsiz-ku o'zi. O hayır, peshobodon o'taman. Yordam beramiz sizga. Yo'q, kerak yo'q, rahmat bo'lsin. Yo'q, yo'q. Necha yoshdasiz? Man sizdan yosh. Yo'q, bilaman mandan yoshsiz. 81. 81 yoshda ekanlar, mandan yosh deyaptilar. Ilohim shunday bo'ling. Bobojon, nima qilay? To'xtang, men ushlayman. Men ushladim, nima qilay? O'zim man. Kerak ketyapsiz o'zi. Sizga bitta nimcha beray, ha, shoshma. Bitta xavfsiz nimchasi beraman, bobojon. Ana bu sizni himoya qilish uchun, kechasi shofirlar ko'rishi uchun. Nimcha, nimcha. 81 yoshda ekanlar, mana shu yoshda velosiped boshqaryaptilar. Hammaga ham nasib qilsin avvalambor, bunaqa yoshda velosiped boshqarish. Futbolga shoshadi, Buxoro o'ynayapti. Futbolga shoshayotgan ekanlar, Buxoro o'ynayotgan ekan, ilohim Buxoro yutsin bugun. Qarang, nimchangiz yo'q-da, bobojon, bu sizga подарка. Manga bering, Hasan. Manga. Bering ana Hasan, nimaga bering? To'xtang. Qorbobo emas, bobojon. Hazilkash bobo ekan sizniki. Rahmat bo'lsin. Ha? Harakat ishtirokchilariga tilaklaringiz. Ilohi amin, bizni ham yo'ldan o'tib ketinglar. Allohu akbar. Oq yo'l bersin bobojon. Rahmat. Sekingina o'tiring. Rahmat. Ilohim safarlar bexatar bo'lsin. Ko'rib turibsizlar, bobomiz juda ham yoshlari ulug', 81 yoshda, lekin shu yoshda ham velosiped boshqarib ketadi. Demak, siz va biz hammamiz shu yoshga yetish uchun avvalambor o'zimizni asrashimiz kerak.